Ukrayna maxsus kuchlari Rossiyaning 1 milliard 200 million dollar turadigan Triumf havodan hujum mudofa kompleksini yo'q qildi. Donetsk va Krasniy Liman yo'nalishlarida shiddatli janglar davom etmoqda. Yevropa parlamenti xalqaro jinoyat sudining Belarus diktatori Aleksandr Lukashenkoni hibsga olish order berish chaqirig'i aks etgan rezolyutsiya uchun ovoz berdi. Rus deputatining barcha sobiq respublikalar ertami kechmi Rossiya bilan urushadi degan gapi o'zbek mulozimlari noroziligini keltirib chiqardi. Ozodlikda Ukrainaga Rossiya bosqinining 568-kunchi kuniga oid yangiliklar. Praga studiyasida Umid Bobomatov. Assalomu alaykum. On 14 sentyabrga o'tar kechasi Ukraina xavfsizlik xizmati, harbiy kontrrazvedkasi hamda harbiy dengiz kuchlari anneksiya qilingan Qrimdagi Yevpatoriya shahri yaqinida muhim operatsiyani amalga oshirdi. Bu haqda Ukraina xavfsizlik xizmatidagi manbasiga tayangan holda Union agentligi xabar bermoqda. Agentlik ma'lumotiga ko'ra, operatsiya natijasida Rossiyaning 1 milliard 200 million dollar turadigan Triumf havodan hujum mudofa kompleksi yo'q qilingan. Dastlab havodan hujum mudofaasi kompleksining radar va antennalari dronlar yordamida yakson qilindi. Shundan so'ng nishonga qarata 2 ta Neptun qanotli raketalari uchirilgani aytildi. Yevpatoriya atrofidagi turkum portlashlardan so'ng 14-sentyabr tongida Rossiya mudofa vazirligi Yarmorol ustida uchoq tipidagi 11 ta dron urib tushirilganini e'lon qildi. Qrim ko'prigida harakat vaqtincha to'xtatildi. Yevpatoriya hududida dronlar uchayotgani, portlashlar sodir bo'lgani to'g'risidagi xabarlar ijtimoiy tarmoqlarda mahalliy vaqt bilan 5:00 paydo bo'la boshladi. Telegram kanallar portlashdan so'ng osmonga ko'tarilayotgan quyuq tutun, o't shafag'i aks etgan foto va videolarni yoyinlamoqda. Ukraina janubi mudofaa kuchlari birlashgan koordinatsiya matbuot markazi rahbari Natali Guminyukka ko'ra, okupatsiya qilingan Qrimdagi zarba berilayotgan barcha obyektlar Rossiya agressiyasiga va uning harbiy salohiyatini ta'minlashga aloqador bo'lib, Ukraina uchun qonuniy nishonlar sanaladi. Rossiya mudofa vazirligi kecha e'lon qilgan hisobotida Donetsk va Krasniy Liman yo'nalishlarida Ukrainaning ko'plab hujumlarini qaytarganini hamda Ukrain qo'shinlarining HIMARS raketalari va 37 ta dronni urib tushirganini ma'lum qildi. Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabi o'tgan 24 soat ichida front chizig'idagi 20 dan ortiq jangovar to'qnashuvlar bo'lgani haqida xabar berdi. Ukraina harbiy havo kuchlari dushman shaxsiy tarkibi va texnikasi jamlangan hududga, shuningdek zenit raketa tizimlari, boshqaruv punktlari va o'q-dori omborlariga ham zarba bergan. Chorshanbaga o'tar kechasi Rossiyaning Bryansk viloyatida 2 ta dron urib tushirildi. Viloyat gubernatori Aleksandr Bogomaz hech kimga va hech qayerga talofat yetmaganini aytdi. Belgorod viloyat gubernatori Vyacheslav Gladkov ham viloyatda Ukraina droni urib tushirilgani va hech qanday talofat yo'qligini ma'lum qildi. Vladimir Zelenskiy Ukrainada kelgusi yil eng kam ish haqi miqdori oshiriladi dedi. Я доручив прем'єр-міністру підготувати основу для того, щоб в першому півріччі наступного року підвищити мінімальну зарплату в Україні. Мен бош вазирга келаси йилнинг 1-ярмида Украинада энг кам иш ҳақини ошириш учун асос тайёрлашга топшириқ бердим. Давлат ишининг барча элементлари урушнинг давом этишига қараб мослаштирилиши керак. G'alaba bizniki bo'ladi. Qurollarimiz bilan Ukraina uchun zarur bo'lgan barcha maqsadlarga erishamiz. Ukrainaliklarni kerakli ish joylari bilan ta'minlay oladigan iqtisodiyotimiz bo'ladi. Davlatning ijtimoiy funksiyalari bajarilishi kerak. Davlatning vazifalari, ayniqsa raqamli xizmatlar Yevropaning istalgan davlatidan ko'ra zamonaviyroq bo'lishi kerak. Bularning barchasi Ukraina g'alabasini yaqinlashtiradigan vositalardir. Ніж будь-де в Європі. Все це наші інструменти, щоб наблизити перемогу України. Zelenskiy shuningdek Ukraina qurol ishlab chiqarish uchun mudofa byudjetini oshirayotganini aytib, bu uchun 100 milliard grivna yoki 27 million AQSh dollari ajratilishini e'lon qildi. 13-sentyabr kuni Qrimning Sevastopol shahridagi kemasozlik zavodiga Ukraina raketa hujumidan oldin va keyin olingan sun'iy yo'ldosh tasvirlari internetda paydo bo'ldi. Ukraina rasmiylarining ta'kidlashicha, Rossiya harbiy dengiz kuchlarining 2 ta kemasi Minsk desant kemasi va Rostov-Don dizel elektr suv osti kemasi jiddiy zarar ko'rgan.
Rossiya mudofaa vazirligi bayonotida Ukraina erta tongda Qora dengizdagi kemasozlik zavodiga 10 qanotli raketa va 3 tez yurar suvusti droni bilan hujum qilib, ta'mirdan o'tayotgan 2 dengiz kemasiga zarar yetkazgani aytiladi. Bayonotda kelgan raketalarning 7 urib tushirilgani va hujumchi qayiqlar Rossiya patrul kemasi tomonidan yo'q qilingani bildirilgan. Keyinroq Rus qo'mondonligi 2 kemasi to'liq ta'mirlanib, xizmatga qaytishi, Kiyev iddaolari esa asossiz ekanligi bildirildi. Defense Express nashri tarixda birinchi marta Sevastopolga Ukraina qanotli raketalarining suvosti kemasini yo'q qilish uchun ishlatilganiga e'tibor qaratdi. Ochiq manbalardan olingan ma'lumotga ko'ra, Rostov-Don dizel elektr suvosti kemasi $300 million baholangan. Shimoliy Koreya rahbari Kim Chen Inning Rossiyadagi safari davom etmoqda. Shimoliy Koreya yetakchisining Komsomolsk Amur shahriga tashrif oldidan Rossiyaning Uzoq Sharqidagi vokzalda payshanba kuni podium va qizil gilam o'rnatildi. 130 kg og'irlikka ega Kimga poyezddan tushib poyezga chiqish muammo bo'layotgan bo'lsa kerak. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Kim Chen In Vostochniy kosmodromidagi sammitdan keyin Uzoq Sharqning yana 2 shahriga tashrif buyurishini aytgandi. Chorshanba kuni G'arb tomonidan yakkalanib qolgan 2 davlat yetakchisi sammit o'tkazar ekan, Kim Putinga to'liq va so'zsiz qo'llab-quvvatlashga va'da berdi. AQSh Shimoliy Koreyani Moskvaga Ukrainadagi harbiy amaliyoti uchun o'qdorlar yetkazib berishdan ogohlantirdi. Roskomnadzor Qirg'izistonning 24 KG va Tojikistonning Payom nashrlar saytlarini blokladi. Roskomnadzor Rossiyaning Ukrainaga qarshi to'laqonli bosqiniga bag'ishlangan materiallar e'lon qilgani uchun Tojikistonning Payom va Qirg'izistonning 24 KG nashrlarining saytlarini bloklab qo'ydi. Faqat ayrim sahifalarga kirish cheklanishi aytilgan bo'lsa-da, saytlar butunlay bloklangan. Rossiya hududidan ularga VPN bilangina kirish mumkin. Holbuki Roskomnadzor sanksiyasida provayderlar muayyan sahifalarnigina bloklashi kerak edi. Sergey Ukraina markazidagi oshpazlik maktabini tamomlagan. U Michelin yulduzli restoranda ishlashni orzu qiladi. Ammo hozir u armiya oshpazi sifatida ishlayotganidan mamnun. Dnepropetrovsk viloyati u bir vaqtlar ishlagan Ukraina va Polshadagi eng yaxshi shahar restoranlaridan olisda. Коли ти готуєш на дровах на польовій кухні і в ресторані це зовсім Ochiq oshxonada olovda pishirish va restoranda ovqat qilish bu mutlaqo boshqa narsalar. Boshida juda qiyin edi, lekin hozir hammasi joyida. Vaqt o'tishi bilan biz rivojlanib, olg'a intilamiz. Odamlar sizga mazali go'sht konservalari uchun rahmat aytishsa, bu yoqimli tuyg'u. Bu arzimas tuyulishi mumkin, lekin ko'pchilik konservalangan go'shtni iste'mol qilmaydi, chunki u xolesteringa boy. Ми розвиваємось, рухаємось, не стоїмо на місці. У ko'pchilikka ovqat tayyorlash kerak. 3 farzandning otasi bo'lgani uchun Sergey armiyaga xizmat qilishdan ozod qilingan, ammo oilaviy an'anani saqlab, ko'ngilli bo'lib qo'shilgan. Uning otasi Afg'onistonda Sovet armiyasida xizmat qilgan, bobosi esa 2-chi jahon urushida qatnashgan. Harbiylar ham oshpazlardan xursand. Bu yerda sehrgarlar ishlaydi. Biri restoranda 9 yil ishlagan, yana biri 10 yil ishlagan. Qanday qilib ularning ovqati mazali bo'lmasin? O'zingiz tatib ko'ring, bilasiz. Juda mazali. Дуже все смачно. Yevropa sudi 13 sentyabr kuni Hagadagi xalqaro jinoyat sudini Belarus diktator Aleksandr Lukashenkoni hibsga olish order berish chaqirig'i aks etgan rezolyutsiya uchun ovoz berdi. Hisobotda Lukashenko Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan bir qatorda Ukrainaga qarshi urushga aloqador ekani aytilgan. Bu haqda Yevroparlament sayti orqali ma'lum qilingan. Rezolyutsiyaga ko'ra, Yevroparlament Lukashenko rejimining Rossiyaning Ukrainaga qarshi noqonuniy va asossiz urushidagi ishtirokini hamda Moskvaning jangovar retorikasini takrorlaydigan nafrat so'zlari, dezinformatsiya va tashviqotni rag'batlantirilishini qoralaydi. Bundan tashqari, Yevropa parlamenti Lukashenko rejimini Rossiya armiyasiga katta miqdordagi o'q-dorilar va harbiy texnika yetkazib berish, Rossiya qo'shinlarini Belarusiyaga joylashtirish va tayyorlash, Rossiya tomonidan homiylik qilingan Wagner terrorchi tashkiloti faoliyatini rag'batlantirish uchun qoralandi.
Yevropa parlamenti shuningdek Lukashenko rejimini ishg'ol qilingan Ukraina hududidan 2150 nafar bola, jumladan yetim bolalarni Belarusdagi sog'lomlashtirish lagerlariga noqonuniy olib chiqib ketishga aloqador. Ular ruslashtirish va mafkuraviy bosimga uchramoqda deb hisoblaydi. Rezolyutsiyada qayd etilishicha, Rim statutiga ko'ra bu deportatsiya yoki aholini majburan ko'chirish sifatida baholanishi mumkin. Avvalroq Belarus muxolifatining quvg'indagi lideri Svetlana Tixanovskaya Yevropalik deputatlarga Belaruslar o'z mamlakatlarining Putinga tasalli mukofoti olarak berilmasligini eshitishni istashyapti deya murojaat qilgandi. Next Telegram kanalining yozishicha, Yevroparlament Belarus diktatori Lukashenkoni Putin bilan bir qatorda Ukrainaga qarshi urushga daxldor deb tan olgan hamda xalqaro jinoyat sudining uni hibsga olish uchun order berishga chaqirgan. Hagada joylashgan xalqaro jinoyat sudi joriy yilning mart oyida Rossiya prezidenti Vladimir Putin va bolalar ombudsmani Mariya Lvova-Belovani hibsga olish orderni bergan edi. Order berilishiga Putin va Lvova-Belova Ukrainadan bolalarni noqonuniy ravishda deportatsiya qilganlikda gumonlangani asos bo'lgan. O'zbekiston parlamenti quyi palatasining bir qator deputatlari Rossiya Davlat Dumasi deputati Yevgeniy Fyodorovning sobiq Sovet respublikalari SSRdan noqonuniy ajralib chiqqani haqidagi bayonotini qoralab chiqishdi. 7-sentyabr kuni Telegram kanallarida tarqalgan bayonotda Fyodorov respublikalarni tinch yo'l bilan Rossiyaga qo'shilishga da'vat qilgan edi. U sobiq ittifoq respublikalari SSR tarkibidan noqonuniy tarzda chiqib ketganini iddao qildi. Barcha sobiq respublikalar ertami kechmi Rossiya bilan to'qnash keladi yoki urushadi. Bu nazariya masalasi. Ulardan ba'zilari hozir bo'lmaydi. Bu Belarus, Gruziya allaqachon jang qilgan, Ukraina urushyapti. Bu gap Armanistonga ham to'liq taalluqlidir. Bu urushlar muqarrar. Agarda biz ularning maqomini xalqaro huquq va Sovet ittifoqi qonunlari doirasida qayta ko'rib chiqmasak. Uning iddaosicha, agar respublikalar diplomatik yo'l bilan qaytarilsa, harbiy mojarolarning oldini olish mumkin. Milliy tiklanish partiyasi yetakchisi, Oliy Majlis deputati Alisher Qodirov rossiyalik deputatni ahmoq deb atadi. Rossiyaning boshiga odatdagidek o'zining ahmoqlari yetadi shekilli. Bundan biz foyda ko'ramizmi yo'qmi vaqt ko'rsatadi. Yong'inga qarshi choralar ko'rib, sovuqqonlik bilan kuzatamiz. Yuksalish umummilliy harakati raisi Bobur Bekmurodov esa Fyodorovning bu iddaolarini sog'lom fikr mahsuli emasligini gapirsa-da, bunday bayonotlarga javob bermaslik kerakligi, zero O'zbekiston Rossiya bilan ittifoqchi ekanini eslatdi. O'zbekiston mustahkam suverenitet va kuchli davlatchilikka ega mamlakatdir. Qolaversa, biz Rossiya bilan ittifoqchi mamlakatlarmiz. Xalqlarimiz o'rtasidagi munosabatlar do'stlik va o'zaro hurmatga asoslangan. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi spikeri o'rinbosari Odiljon Tojiyev SSR konstitutsiyasining 72-moddasida har bir ittifoq respublikasi SSR tarkibidan erkin chiqish huquqini saqlab qoladi deyilganini eslatib qo'ydi. Agar Fyodorov mantig'iga amal qilinsa, unda 32 yil davomida Rossiya Federatsiyasi prezidentlari Yeltsin va Putin timsolida Rossiya parlamenti va hukumati, Rossiya davlatining barcha hokimiyat institutlari bu respublikalarning barchasi bilan noqonuniy ish olib borgan bo'lib chiqadi. Tojiyev Fyodorov shu bilan Rossiya davlatiga barcha hokimiyat institutlarini noqonuniy munosabatlari uchun tarqatib yuborishga chaqiryaptimi deya kinoya qildi. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi rossiyalik deputatning bayonotiga munosabat bildirganicha yo'q. Armaniston xalqaro jinoiy sudning Rim statutini to'liq ratifikatsiya qiladi dedi bosh vazir Nikol Pashinyan Armenpress nashriga. Nashrga ko'ra, hujjatning ratifikatsiya qilinishi mamlakatni xalqaro jinoiy sud qarorlarini bajarishga majbur qiladi. Ulardan biri Putinni hibsga olish uchun order bilan bog'liq. Hukumat Rim statutini parlament muhokamasiga yubordi va mening hamda fraksiyamiz pozitsiyasiga ko'ra u to'liq ratifikatsiya qilinadi. Buning Armaniston va Rossiya o'rtasidagi munosabatlarga hech qanday aloqasi yo'q. Bu bizning xavfsizligimiz masalalariga tegishli. Armaniston hukumati Rim statutini tan olish orqali Ozarbayjonni javobgarlikka tortish imkoniyati paydo bo'lishi mumkinligiga ishora qilmoqda. Mamlakat Vazirlar Mahkamasi 1-sentyabr kuni nizomni ratifikatsiya qilish uchun yubordi. 10 yoshli Dmitriy Brajnenko o'q o'tkazmaydigan nimcha va kaska kiyib front yaqinidagi uyini tark etmoqda. Avgust oxirida Ukraina hukumati Zaporojye janubi sharqidagi 5 ta aholi punktidan, jumladan Dmitriy yashaydigan
Степногорскдан балалар мажбурий эвакуация қилинишини эълон қилди. Qishloqni o'qqa tutishdi. Kuni kecha elektr uzilib qoldi, lekin tezda tuzatishdi. Ta'mirlash guruhi kelib tuzatib ketdi. Bu yerda hali ham ko'plab nafaqaxo'rlar yashaydi. Politsiya Dmitriyning oilasiga yo'lga chiqishga yordam berdi. Мы верим в победу, что скоро, наверное, скоро. Biz tez orada g'alaba qozonishimizga ishonamiz. Umid qilamizki, bahorgacha hammasi tugaydi va biz uyga qaytamiz. Qishloqdagi uyimiz buzilmagan holda turadi deb umid qilaman. Ba'zi uylar vayron bo'lgan. O'sha uylarning egalari hozir qayerda yashayapti, xabarim yo'q. Buni людей порозбивали і карти. Де тим людям тепер жити, я вообще не знаю. Zaporojye gubernator Yuriy Malashkoning ma'lum qilishicha, 12-sentyabr kuni Stepnogorsk bir necha raketadan nishonga olingan. Bugungi ana shular O'zbekiston, Ukraina va dunyoda sodir bo'layotgan boshqa muhim yangiliklarni Ozodlikda kuzatib boring. Ozodlik YouTube kanaliga obuna bo'lishni unutmang, videolarimizga like bosing. Sog' salomat bo'ling. O'zbekistondagi asl voqealikka oid so'nggi xabarlar. Eksklyuziv yangiliklarni senzurasiz, hech qanday to'siqlarsiz o'qisa, ko'rsa, tinglasa bo'ladigan mobil ilovangiz bormi? Ozodlikda shunday ilova bor. App Store va Google Play'da. Ozodlik radiosi deb qidiring va hoziroq yuklab oling.